mana kecha bugun ko'rib qoldim kechaginda telefonda jo'natibdi o'zimizni vatandoshlarimiz o'sha pul izlab birpasda ko'z ochib yumguncha boy bo'lib ketaman deb amerikaga ketib hozir meksika o'rmonlarida botqoqzorlarda xor bo'lib zor bo'lib yotganlarni ko'rsatdi bu ertak emas bu hammasi o'ziga to'q oilalar mashinasini sotgan uyini sotgan do'konini sotgan tirikchiligini o'zlari ham aytyapti bir ayol yig'lab aytyapti kemada de, ketayotgundik dedi, kema ag'darilib erim bilan bolam cho'kib ketdi mani zo'rg'a qutqarib qoldi deb yig'lab dodlab aytyapti bir yaxshigina yashab turuvdik deyapti ulardan ming sonta endi yo'lda hozir xor bo'lib yotganlar bir yigit aytyapti akamni ilon chaqib o'ldirdi o'rmonda deyapti nima izlab ketyapti shular rizq izlab ketyapti payg'ambar alayhisalotu vassalom insonga berilingan baxtlardan biri alloh taolo bergan rizqni o'zini vatanidan topishligi degan biror bir inson o'zi bir kasbga molat qilib ishlab turgan kasbini alloh taolo o'zgartirmaguncha o'zgartirmasin deganlar Allohning qismatiga norozichilik birdaniga hali ge hayolda boyib ketishli oqibati mana shularda ko'rinib turibdi masalan o'zimizda kim och qoldi kim ochdan o'ldi kim och bo'lyapti hech kim, kim. halol topaman desangiz xudoga shukr topsangiz bo'ladi ja ko'p bo'lmasa ham har holda alhamdulillah birovdan kam bo'lmagan holatda tirikchilikni xudo taolo bizlarga berib qo'ygan